Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi kamera ichganmiz. Farg'ona viloyati Yangiqo'rg'onga o'rnatdik. Mana yo'nalishlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qila olasizlar. Hamma yo'g'ini olib borib o'rnatib yoqib beramiz. 1.30'ligidan o'rnatdik. Oldi tomoni ikki tuyni o'rtasiga o'rnaydi. O'tin, ko'mir, gazga mo'ljallangan. Ikkita xonani bemalol isitaveradi. Bemalol. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasiz. Sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Hamma yo'g'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. Xo'sh, uyda egasi sement qumini olib beradi. Shiperdan chiqaradigan bo'lsak, azbiz olib beradi. Bir qopdan sement qum kafelniklarga ketadi. Yoqib qo'ysangiz ham, yo ochib qo'ysangiz ham tuzlamaydi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.